Assalamualaikum. İnsan o'z yonida kimdir borligini his qilib yashamasa, unga qiyin bo'ladi. Bugun yonimda turganingiz uchun sizga rahmat aytaman. Vaqt hamma narsani sinovdan o'tkazar ekan. Do'stlarni, shon-shuhratni, g'ururni, odamgarchilikni. Umuman hamma narsa. Va albatta qo'shiqlarimni ham. Bugun men va qo'shiqlarim vaqt hukmi bilan yoningizdamiz. Va hamisha yoningizda bo'lishni istaymiz. Kelganingiz uchun ming marotaba rahmat. Ulug'bek Rahmatullayev.
sizlarga guldiroz tarsa ichalib qo'yishidan so'rayman. Qani edi men sizlarni qanchalik orziq qilib kutganimni bilsanglar edi. Qani edi men qanchalik sizlarni chin dildan yaxshi ko'rishimni bilsanglar edi. Va qani edi bugun kun men uchun juda ham ahamiyatli kunlardan biri bo'lganini bilsanglar qani edi. Bugun hayotimda juda ham ahamiyatli kecha sababi 2 yil oldin konsert beruvdim. 2 yil mobaynida yana qachon konsert berar kimman degan orzu istaklar mobaynida ijod qildim. Bilasizmi, juda ham xursandman. Bugun shuncha chiroyli, yaxshi odamlar, muxlislarim, ijodimga befarq bo'lmagan insonlar, estrada yulduzlari, men hatto hech qachon ijodimga bunchalik ahamiyat berishlari kelmasa kerak degan odamlar ham o'tirgani meni quvontirdi. Men shularga va hammangizga ta'zim qilaman fursatdan foydalanib. Bilasiz, bunaqa katta konsertni birgina o'zim qila olmayman, ijodiy guruhim bor. O'sha o'tgan safarning Kapalak nomli konsert dasturimda men bilan yelka-yelka turgan juda ham har bir insonlar bugun ham yonimda. Demakki, men yaqinlarimni yo'qotmayapman, ya'niki ular bilan har doimman. Shu tilaklarim bilan konsert dasturimni boshladim. Oh alam, oh alam, alamlar qiladi degan bir chiroyli qo'shiq bilan qarsangilarni davom etaman. Sanam qizlarga guldiroz qarsangiz. Bugun kecha davomida O'zbekiston xalq artisti Ro'shana Sultonova boshchiligidagi Sanam shou balet qizlari ijod namunalari bilan bugun meni yolg'iz qoldirishmaydi.
O'ylayman ki yangi qo'shig'im sizga yoqdi. Ko'rib turishimcha yomon emas. O'ylayman ki hali buni har bir insonni o'z qo'l telefonida yoki uyda disklarda bo'lib tinglaganingizda yana bir boshqacha bir e'tibor bilan tinglaysiz. O'ylayman ki yoqadi deb o'ylayman. Guldaroz qarsangingiz bilan navbatdagi iltimoslarga binoan qo'shilgan eski repertuarimdagi qo'shiqlarni o'ylayman ki bu qo'shiqda befarq bo'lmaysiz. Stefadagilarga ham kattakon rahmat. Yüzlerinden opay kapalak, gözlerinden opay kapalak, yüzlerinden opay kapalak, gözlerinden opay kapalak, gunçalarının labdan tonca, sözlerinden opay kapalak. Jonimga ming bitta jafo yoxu shohman yoxida gado bir jonimga ming bitta jafo yoxu shohman yoxida gado seni guldan meni yoqdan ayırmasam mehri bilan xudo seni guldan mene yoldan ayırmasın mehri bom fudo gözlerinden opay kapalak izlerinden opay kapalak uncalarımın yolu da tomgan sözlerinden opay kapalak sözlerinden Gülzor içre izinden çoktan Kepalayım senden mehir toptan Gülzor içre izinden çoktan Kepalayım senden mehir toptan Sen gülgülün toptin beni de Oz dilimden otli dot toptan Gülün toptik beni de Oz dilimden otli dot topta Birge! Gülde güzel gülüm kapalık Senge yetmez kulağım kapalık Dem ulema ortimden maksum Gel canım gel kungi kapalık Gel canım gel Yoshda bizadanda aqlliroq, bizadanda mas'uliyatliroq. Mana shu joyda ichiga kirib olishim kerak. Shu kafalik ichilar yana qo'linglar og'rimasa bitta qarsa ichalib qo'ysanglar. Ruxshona Sultonova boshchiligidagi kafalakchalar desam menimcha to'g'ri bo'lar edi.
Rahmat. Bilasiz mi? Jahongir Fozilxonov mana bu yerda o'tiribdi Guldiroz Qarsagiyeva bilan. Bojalar guruhi. Jahongir bilan bizni konsert dasturlarida eng ko'p balkon Qarsagiyeva deydigan odamlar qatorida biz ekanmiz ikkita dona. Lekin Jahongir eting, shu narsani qilmasak ko'nglimiz joyimizga tushmaydi. Siz shuni ataylabdan repetitsiya qilib kelasizmi? Yo'q. To'g'ri, o'z-o'zidan qarang. Balkon! Chunki Jahongir Fozilxonov konsertida bir gap aytdilar. Balkondan turib konsert tomosha qilardim, shuningcha balkonga mehrim boshqacha deydilar. Albatta hazil, albatta hazil. Endi e'tibor qilgimiz keladi hammaga. Birma-bir qarab chiqim keladi. Mana bu yerda juda ham chiroyli ko'zlar. Shahnoz, Shahnozga bitta guldiroz qarsak chalsanglar, gap bo'lishi mumkin emas. Shahzoda, Lola, butun mani hurmat qilib kelgan, rahmat ko'rsatgan. Rahmat. Bilasizmi azizlar, konsertdan keyingi qiladigan ishingiz, ya'ni indinga Drujba Narodov aynan Istiqlol san'at saroyini uzr kassasiga kelib Shahnozning konsertiga bilet olinglar. Sababi ulgurolmay qolasizlar. Juda ham chiroyli, juda ham bir shunaqa dahshat biz qila olmayotgan jonli ijrodagi konsert dasturini Shahnoz qilyapti. Ana undan keyin Lola. Lola va Shahnozning konsertida shaxsan o'zim bo'laman. Bitta guldiroz qarsak chalib qo'ysin bu insonlarga. Va albatta ustoz san'atkorimiz men juda ham yaxshi ko'raman opamdek. Meni hamma yaxshi kunimda yonimda borlar. Mo'lidaxon Asal Xo'jayeva, bitta guldiroz qarsak chalib qo'ysin. Rahmat opajon. Kelganingiz uchun, vaqt topganingiz uchun kattakon hammangizga rahmat deyman. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Navbatdagi qo'shig'imiz sizga yoqadigan qo'shiq. Qani ketdik bo'lmasa. Marhamat. Ko'zlaringga qarab jonim
kızlar yedi. Güldürast derseğin gelse. Rahmat kattakam. Bilasizmi, nima uchun bugün meni konsert dasturimda boshlovchi bo'lmaydi? Aynan o'zim. Bu ham birgina qizg'andim. Siz bilan gaplashadigan vaqtni qizg'andim boshqasidan. Ko'proq o'sha mazza qilib olishini xohlamadim. Sababi sizdagi yaxshi insonlar bilan mamlaqa suhbatlash bu faqatgina odamga qalbiga bir xursandchilik ulashadi. Ishoning, bitta san'atkor uchun bu juda ham katta ahamiyatli narsa. Munisa Rizayevaga bitta guldiroz qarsay chalib qo'yinglar. Rahmat Munisa Rizayeva. Menimcha hozir eng zo'r ayol xonandalardan biri bo'lsa kerak. Yana bitta qo'linglar ormasa men nomimdan qarsay chalib qo'yinglar. Rahmat. O'zidan katta ayiq olib chiqdi. Shu ayiqni olib qo'ysanglar iltimos. Maylimiz. Bilasizmi, navbatdagi qani aytgancha bir narsa aytmoqchi edim, hozir esimga tushib qoldi. O'tgan kuni bir tush ko'rdim. Yo'q, shu darajada konsert haqida o'ylayveribmizki, tush ko'rdim. Shunda hozirga o'xshab pardalar ochilsa 15 ta odam o'tiribdi konsertimda. Qo'rqib ketdim. Qo'ng'iroq qildim, tushmakan yo'q. Men bo'layotgan voqealar tushdan uyg'ondimmikin? Qaysi biri to'g'ri ekanini adashib qol, ishonmay ijodiy guruhimga qo'ng'iroq qilganimda yo'q. 15 kun oldin biletlar tomon bo'ldi. Xavotirlanmagin, hammasi yaxshi deshganda, agar bu tush bo'lsa, juda ham shirin tush ekan. Uyg'ansam inninga uyg'ona qolay dedim. Sababi inninga konsertimni ikkinchi kunda o'tkazib bo'lgan bo'laman. Farrux Bodalboyev ustozim shu yerda ekanlar, mana qarsak chalib qo'yinglar. Yuraklarim ezordim, ukajonim deganlar uchun juda ham bir tushga to'lib sahnaga keldik. Navbatda bir men hurmat qiladigan, juda ham bir o'sha insonga havasim keladigan bir ustoz san'atkor turibdilar. Men bu insonga iltimos qildim. Ko'p joylarda bu inson har doim ham taklifni qabul qilavermaydilar. Sababi vaqtlari kamligi, el xizmatda ko'p bo'lganlari bois, safarlarda ko'p bo'lganlari bois bu inson meni bilmayman nima uchun qanaqadir shu payt qo'llab-quvvatladilar. Bu inson uchun katta rahmat deyman. Bu inson men dunyoga kelganimda, ya'ni 30 yil oldin dunyoga kelganimda, u paytda hozirga o'xshab san'atkorlar juda ham ko'p bo'lmagan ekan. Mo'ylaqamlar juda ham biladilar bu narsani. Lekin to'y qiladiganlar juda ham ko'p bo'lgan. Hammani ham uyida mashhur san'atkorlar hozirga o'xshab xizmat qila olmagan ekan. Hozir ko'proq baxtliroq ekanmiz demoqchiman bu gap bilan. Sababi hozir kelgan inson o'sha meni sunnat to'yimga kelganlarida. Adamlar niyat qilib olib kelgan ekanlar. Uning uchun adam bir yil oldin o'chirtga turgan ekanlar. Ishonmaysan deydilar. Mana bu yerda yosh kattalar bor. Haqiqatan shunaqa narsa bo'lgan ekan. Shu inson hozir keldilar meni yonimga va eng baxtlisi menga shu inson bilan men 30 yildan so'ng ana o'sha to'yimda kuylagan qo'shiqlarini bir ozgina joyini birga kuylash nasib etdi. O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon aka Yoqubovga guldiroz qarsagingizni chalasiz. Marhamat. Marhamat ustoz. Rahmat, rahmat. Rahmat. Avvalambor men juda ham xursandman bugun, chunki mana shu hozirgi gapirilgan gap to'g'ri gap. 30 yil oldin mana shu otalari niyat qilgan mana otasini niyati ro'yobga chiqib, mana bizga bir-biriga bir joyda turib qo'shiq ijro etmoqchisiz. Undan tashqari men hamma yoshlarni hammasiga baxt tilayman. Mana shu qatorda mana hammalarga ko'zimni ko'rib turibsizlar. Ijod qilyapti yigit. Ijod albatta qolib ketmaydi, albatta mana ro'yobga chiqadi. Shuncha odam kelib qo'llab-quvvatlab turibdi. Men ham shu qatorda qo'llab-quvvatlayman. Baxtli bo'lsin, ishini davom ettirsin, ishlasin xalqqa, davlatimizga, butun respublikamizga kerakli bo'lgan qo'shiqlarni ijro etsin, vatanimiz haqida, ota-onamiz haqida, butun hamma yurtning boyligi haqida qo'shiqlarni ijro etsin. Men faqat omad va baxt tilayman. Bitta qo'shig'imizni birga aytgan edik, shuni hosilaga taqdim qilamiz. Qasagingiz bilan O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov.
O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon aka Yoqub. Bitiman nomidan yana qarsa ichalib qo'y. Sog'bo'linglar. Hammanglarga sog'lik tilayman. Bugungi hayit bilan hammanglarni tabriklayman. Ota-onalarga hammanglarga salomatlik tilayman. Ukamizga omad tilayman. Sog'bo'linglar. Rahmat ustoz. Sog'bo'ling. Sizga o'xshab yuring. Rahmat. Men uchun bugun baxt. Qarsa ichalib turasiz, chiqib ketganlar uchun ustoz san'atkor. Vaqti zayami kelgani uchun va qo'shiqlardan to'rt qator bo'lsa-da menga berganlar uchun bu boshim ko'p ketdi. To'g'risi aytganda bu maqtanishga arzigulik bir hodisa deb o'ylayman. Sababi har kim ham G'ulom akam bilan qo'shiq aytmasligi va qolaversa boy aytib o'tgandek Farg'onada bo'layotgan bir xizmatlarini konsertim uchun boshqa kunga ko'chirib bugun tashrif buyurdilar. Demak, qarsagingiz bilan konsert dasturimiz davom etadi. Marhamat.
Qarsaklaringiz. Double touch. Raqs guruhi. Yana bitta qarsak chalib qo'yinglar agar qo'linglar og'rimasa. Boya aytib o'tdim, konsert dasturimda yangi qo'shiqlar, mahzun yo'nalishli qo'shiqlar juda ham ko'p o'rin oldilar. Yaqinda bir qo'shiqni yozib bitirdik. Aynan nasib qilgani bugungi Layloyim san nomli konsert dasturimga ekan. Bilasizmi, bu qo'shiq haqida azgina to'xtalib o'taman. Yangi qo'shiqlarim bejiz kimdir menga olib kelib berib yuborgani yo'q. Har bir qo'shig'imning qisqacha yaralish tarixi bor. Bu safargi qo'shiqlarim negadir har bir voqeaviy hodisalardan, haqiqiy hayotdan bo'lgan voqealardan olib yaratdik. Hozir orangizda shu inson o'tiribdi. Sherzod ismli bir ukamizga Guldiroz qarsak chalib qo'ysangiz. Bundan 2 yil oldin Ulug'bek aka sizga bir qo'shiq yozganman. Sizdan boshqasiga bu qo'shiqni bermayman. Agar etmasangiz ham bu qo'shiqni hech kim etmaydi. Bu qo'shiq siz uchun deganida. Afsuski 2 yil mobaynida bu qo'shiqqa qo'lim bormadi. Boshqa qo'shiqlar bilan ovora bo'lib ijod qildik, lekin nasib qilgani mana bugungi konsert dasturida ekan. Yog'a yotir yomg'irlar nomli qo'shig'imizlar uchun ijrochilar. Guldiroz qarsak chalib tursanglar bugun. Rahmat. Yog'a yotir yana yomg'irlar lolalarga burkanar qirlar bahor fasli sevishmoqdalar sevolmadim sevmadim Muhabbat ham bo'ldi muammo Muhabbat ham bo'ldi muammo Yog'a yog'di Yana yomg'irlar Lolalarga Burkanar qirlar Bahor fasli
Rahmat. O'ylayman ki bu qo'shiq ham sizlarga alohida bir qalbingizdan o'rin egalladi deb o'ylayman. Navbatda yana bir yangi qo'shiq yozganman. Yangi qo'shig'im juda ham qiziq bo'ldi. Bir yaqin insonimiz farzandli bo'lganda birga borib keling aka tug'ruxonaga. Hayajonlanib ketyapman deganda tug'ruxonaga bordim. Chetda kuzatib turgan chog'imda turmush o'rtog'iga qo'ng'iroq qilib, "Jonim, men keldim. Bolamni ko'rsat, bitta ko'ray, bitta ko'ray." degan bir holatiga guvoh bo'lib turdim. Ana o'shanda u payt tug'ruxonaga kelish mumkin emas bo'lgan payt edi. Sababi hamma dam olayotgan, o'sha o'ziga yarasha bir kerakli payt edi. Lekin shu payt bir narsa ko'zim guvohi bo'ldi. Chetda yurgan salkam yoshlari 45larga chiqqan kishini tug'ruxonaga qarab baqirib, o'ynab, o'zidan o'zi sakrab ketayotganini guvohi bo'ldim. Avvaliga hayron qoldim. Bu sal g'alatiroq odammikin? Doktorlar chiqdi, urushdi. Aka, nima qilyapkaningiz? Bunaqa mumkin emas bu tug'ruxona. Xo'p-xo'p deydi, yana 3-4 daqiqaga yo'q bo'ladi. Yana yugurib keladi, yana shu alpas. Oxiri borib o'zimchalik aqllilik qildim. Bu mana eng katta xatoim bo'ldi. Aka, namuncha baqirasiz? Mana do'stim ham farzandli bo'ldi. Namuncha baqirasiz? Tabriklayman desam. Do'stim, do'stingiz necha yilda farzandli bo'ldi? O'tgan yili to'yi bo'ldi, mana bu yil Alloh shirindan shakar o'g'il berdi. Men 17 yilda farzandli bo'ldim. Bu juda ham bir boshqacha kunim. Mani kechiring iltimos dedi. Mani o'rnimda siz ham shu ish qilgan bo'lardingiz. O'sha 17 yillik inson shu yerda o'tiribdi. O'shalar ijrosida qo'shiqni ularga bag'ishlangan bir qo'shiq. Marhamat, qarsagingiz bilan. Ko'zimdan yosh meva berdi sabru bardosh arimaydi ko'zimdan yosh meva berdi sabru bardosh borar yo'limni yoritding bag'rimdagi mitti quyosh borar yo'limni yoritding bag'rimdagi mitti quyosh ko'zlarimning qarosisan yuragimning sadosisan ko'zlarimning qarosisan yuragimning sadosisan sen bilmaysan bolaginam sen dadangni dunyosisan sen bilmaysan bolaginam sen dadangni dunyosisan chaqaloqlar qo'zichoqlar qo'zichoqlar o'g'inchoqlar erib bitdi yuragimni kemirayotgan ohu ohlar chaqaloqlar qo'g'irchoqlar qo'zichoqlar o'g'inchoqlar erib bitdi yuragimni ezayotgan ohu ohlar necha yillar kutdim bolam necha dardlar yutdim bolam necha yillar kutdim bolam necha dardlar yutdim bolam jajji qo'lingdan bir o'psam kulfatlar tark etdi bolam chaqaloqlar qo'zichoqlar qo'zichoqlar o'g'inchoqlar erib bitdi yuragimni kemirayotgan ohu ohlar chaqaloqlar qo'zichoqlar Çoklar oğlum çoklar Erip bitti yüreğimde Ezer yokken ahu vahlar Endi bitti g'am anduhlar menga farzand berdi xudo sen ko'z ochib ko'rgan dunyo gulga ko'milganday go'yo endi bitti
menga farzand berdi xudo chaqaloqlar qo'lim choqlar ko'zi choqlar o'g'im choqlar elim bitti yuragimga kemir yotgan oh-ohlar chaqaloqlar qo'lim choqlar ko'zi choqlar o'g'im choqlar elim Rahmat. Bu qo'shiqimni kuylashimga sabab Shahzoda Qarsay Sharifli rahmat kattakon. Spasibo bolshoy. Rahmat. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugun bilasizmi? Men juda ham xursandman sababi hamma keladi konsertga. Albatta niyatdan o'tkazadi, lekin hamma ham vaqt topa olmaydi. Xalqimizga kerakli bo'lgan bugungi ijodkorlar, san'atkorlar hamma kelganligidan men juda ham xursandman. Hozirgi qo'shig'imni kuylashimdan bir maqsadim bor edi. Hayotda bunaqangi bir orzu havasda yashayotgan insonlar juda ham ko'p. Bilasizmi, 17 yilda farzand Xudo berganining sababi birgina, ya'ni sevgan insoniga bo'lgan mehr, yaxshi ko'rish, bir-birini qanaqadir bir odamlarni, yomon odamlarni gapiga kirib hayotlarini buzib tashlamasdan ishonch bilan oila qurib bir-birlariga mehr qo'yishganligini samarasi mana shu deb o'ylayman. Shunday insonlarga men o'ylaymanki, qaysidir ma'noda shu qo'shig'im dalda bo'lgan bo'lsa Man bag'oyat tug'ursaman. Ana o'sha tug'iladigan chaqaloqlarning xizmatiga mani yetilaman. Har doim kelib xizmat qiling. Bilasizmi? Konsert dasturiga taklif qilayotganimda Ulug'beyman, Gulob kelaman degan yaqinlarim bor edi. Agar xo'p desanglar o'sha olib kelgan gullarini qo'limga olib olsam, ungacha sozandalardan biror-bir jonli ijrodagi ha! Jonim nomli qo'shig'imni chalib tursa, ungacha gullarni olib olaman. Rahmat. Qarsay chalib tursanglar, men juda ham xursand bo'lardim sababi Azgina rahmat rahmat farqi rahmat rahmat kattakon sağ bo'linglar rahmat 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 kattakon Umar Shamsiyev Guldiroz qarsa kelib rahmat rahmat sağ bo'ling rahmat Halima qarsa chalinglar rahmat do'stim sağ bo'linglar rahmat rahmat kattakon rahmat kattakon Rahmat, rahmat kattakon. Ana choponlar, sovg'alar kelmoqda. Hammalarga rahmat kattakon. Shularni olib turasiz. Sherzod Binga bitta guldiroz qarsay chalib turinglar. Sherzod Bin ham bugun shu yerda. Rahmat kattakon. E'tiboringiz uchun kattadan katta rahmat deyman. Rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Sevara Doniyorova. Bugun juda ham ko'p san'atkorlar tashrif buyurgan. Hammalarga rahmat. Oo, mana qo'shni davlatdan kelgan mehmonlar ham shu yerda ekan. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Gullarni tez-tez olib boring. Rahmat. Rahmat, kattakon. Sog' bo'ling. Rahmat. Birinchi safar qoldirib ketib. Xafa bo'lmanglar, shuncha. Hozir-hozir o'yin. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat, kattakon. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat, tashabbus. Rahmat, rahmat. Men hozir fizkultura qo'yman, desiz do'stlar. Bu san'atkor uchun juda ham yaxshi. Rahmat. Yo'qotdimmi konsert? Rahmat. Rahmat. Qarsay chalib turinglar iltimos. Qaytarib beraman hali. Mana bu kichkina bola mening qaynim bo'ladi. Qarsay chalib qo'ydi. Rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Keling, keling. Rahmat, sog' bo'ling. Har biriga. Voy, mana bu qizchani qaranglar. Gul o'zlaridan katta, to'g'ri aytdi. Rahmat. E'tibor uchun kattadan katta rahmat. Hammalarga kattakon rahmat bo'linglar. Yana fursatdan foydalanib hammangizni bugungi hayit bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Dilnoza Kubayevaga bitta guldiroz qarsay chalinglar. Sherzod Bin, marhamat. Qarsay chalib qo'yasiz. Rahmat. Rahmat. Dilnoza Kubayeva, rahmat. Sog' bo'ling. Va bilasizmi, ko'plab boshqa estrada yulduzlari turibdi. Farrux akam Badalboyev, ustozimni tanishtirdim. Munisa Rizayeva, mana Narimon Sultonxo'jayev. Rahmat. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat. Boringizga shukr. Rahmat. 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 Shu onamga ham bitta guldiroz qarsay chalib qo'ysin. Rahmat. Sog' bo'ling. Sherzod bek. Marhamat. Hozir xo'p desen bir narsa qilmoqchiman.
U ham bo'lsa hozir esimga tushib qoldi. Sababi yaqinda bir gazetalarni o'qiganimda Sherzod Bin repertuarini o'zgartirmadi. Qachongacha bir yildan beri bitta repertuari qo'yib yurishi mumkin? Bir narsani aytmoqchiman. Xonandaning qo'shig'ini avtori, qo'shiq yozib beradigan kompozitorlar bo'lsa, parodiyani avtori. Mana bu parodiyani men yuzingga kiyib olgan, sahnaga chiqib ket degan narsasi bo'lmaydi. Dunyo bo'yicha san'at ichida eng qiyini menimcha bu parodiya san'ati bo'lsa kerak. Sababi yuz bez razmer bo'lish kerak-da uning uchun. Hammani razmeriga kirib ketaveradigan yuz bo'lish kerak. Sherzod Bin aynan shunday ijodkorlardan birginasi deb bilaman bizni shou biznesimizda. Qarsagingiz Sherzod Bin yangi repertuari bilan sizlar uchun. Kelgin gulim erkalagin boqulayin. Sözlerinden şifa kapıp sağ olayım. Kelgin gülüm erkelegin bağ olayım. Sözlerinden şifa kapıp sağ olayım. Güzeldir sen barca kaşı kemanlardan. Canım seni asla giymem yamanlardan. Sadakat temelin deyin aşığınla. Kapalmazsan Andijanu Surxonlardan. Kelgin gülüm erkelegin bağ olayım. Sözlerinden şifa kapıp sağ olayım. Can havuçlap uzun uzun kibrigimden. Barmak tamam misalin kıl köprigiden. Çöçümez men cebru cefa azablardan. Kadurman haridarim köprüde. Kelgin gülüm erkelegin bağ olayım. Sözlerinden şifa kapıp sağ olayım. Seni şadlikte kapıp kaybolda yokatım. Senge mehrem her gez ar kaldım. Ay güzelim, bay güzelim, indi konin doldu mu? Aylık uzap, aylık uzap, kalbin bahke doldu mu? Ah günah kıldım mu, sen güzelle sever. Seni şadlikte kapıp, kaygıda yukattım. Senge mehrimle verip, bir mehir gez ar kaldım. İş alıp indi bana bevafalar barligiga. Aldanıp gitti yarım baylançalar bayligiga. Arzuyingiz osmon bizniki
qoldim Bu so'zni eshitmas aydim Dedilar muhabbat ozor Oqlarimga qulog'i kar Mana sevmas u go'zal yor Oqlar ursam qulog'i kar Mana sevmas u go'zal yor Yo'q otini Nadilayman dili demor Mana sevmas u go'zal yor Bilmadim kimda ko'ngli bor Mana sevmas u go'zal yor Bilmadim kimda ko'ngli bor Mana sevmas u go'zal yor Gulduroz qarsagingiz bilan Sherzod Bin Ana endi haligi yozayotgan tanqidchilar endi boshqa gapirish olmasa kerak Navbatdagi qo'shig'imiz sizga juda ham tanish Qarsagingiz bilan davom etamiz Jim bo'lib qolasizlar nimaga dur Naqlayman dili bemor Mana sevmas u go'zal yor Bilmadim kimda ko'ngli bor Mana sevmas u go'zal yor Naqlayman dili bemor Mana sevmas u go'zal yor Bilmadim kimda ko'ngli bor Mana sevmas u go'zal yor Qarsi chalib turinglar Kunchalik bo'lmasa kerak. Hammanglarga katta rahmat. Yangi qo'shig'imiz bilan kechamiz davom etadi. Double Touch raqs guruhi bilan birga. Qarsagingizdan chalib turinglar bo'lgan. Qani! Balkondagilar jim bo'lib qolmaysizmi? Kerasizlar. Sen gel sen gel soğun yanma mesela
o'xshash menga qo'lim jonim sen yo'q joyda qololmayman yoningga keldim man taqdir ishim yetolmadim sendan bizum ketolmadim lekin bu dardlarga chidolmayman yoningga keldim man sevgilim sog'inganman men seni Orada mehmon. Bugun o'zi ko'p mehmonlarni taklif qilmadik. O'sha haliga yaqinlarim deymiz-ku. Ulardan biri meni yaqin do'stim. Ijodini ham hurmat qilaman. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon. Sen olmayan kitap değil, sen bugün aydınlığa boşaltık. Kongül kulfenin, kınalı boğazın,
Rayhon, rahmat. Kelganingiz uchun rahmat. Albatta Rayhon shoshish kerak sababi. Xudo xohlasa yaqin kunlarda Rayhonni ham visol oqshomlari, har bir insonni hayotda bo'lib o'tadigan chiroyli to'ylariga taraddud ko'rmoqda. Yana bitta guldiroz qarsa ichalib qo'yinglar, baxtli bo'lsinlar. Shunchalik vaqt top kelganlariga ham kattadan katta rahmat deyman. Agar aksentimni kechirsanglar, bir qo'shiqlarimdan birini ruscha qildim. Xo'p desanglar, shu qo'shig'imni sizlarga ijro etib beraman. Zora bu qo'shiqni ham muxlislari ko'payib ketsin. Rahmat.
Navbatda bir yakın ukam, yakın dostum var. Boyetdan boshlovchi bo'lmaydi bizning konsert dasturimiz, lekin o'ziga yarasha bir qiziqarli, bir odamlar kuladigan, bir hayratlanadigan bir narsalar bo'lish kerakligini aytib o'tgan edim. Xo'p desangiz, agar qo'lingiz og'rimasa davraga hozirda mashhur, o'ziga yarasha muxlislari ko'p, yana qizlar yaxshi ko'radi bu bolani, tushunmayman nimasini. Yo'lgida gapirib oldi, eshitmayapti, sochlarini tarab. Davron Kabulov shoumen davramiz taklif qilamiz. Qarshingiz bilan. Oqshomingiz xayrli bo'lsin, ovozim biroz juda ham ideal ko'rinishda. Assalomu alaykum bo'ldi, eshitdinglarmi? Yaxshi ham eshitmay qolibsiz siz ovozingiz basketa. Xush kelibsiz quyoshli yurtning farishtali odamlari, ajoyib ijodkorning konsertiga. Ovozim ba'zi bir insonlarning sharofati bilan hozir siz ko'rib turgan ko'rinishda sizlar. Ulug'bek Rahmatullayev konsert juda ham ajoyib fayzli o'tyapti. Rahmat. Va e'tibor bergan bo'lsangiz sizlar konsert reklamasida nafaqat Ulug'bek Rahmatullayev balki ko'plab ijodkorlarning konsertini reklamasida mo'jizaviy yozuvga ko'zingiz tushadi. Fonogramma orqali ijro etiladi. Hozir mana shu kamchilikni bartaraf etish niyatidamiz. Agar imkoni bo'lsa, men yaxshi ko'rgan bitta qo'shig'ingiz bor, shuni ikki qatorini. Izlaringdan o'pay kapalak. Ko'zlaringdan o'pay kapalak. Stop. Unchalarini. Stop. Labidan tomgan. Ulug'bek Rahmatullayev. Ko'zlaringdan o'pay kapalak. Yo, endi savol tug'iladi. Yo, o'zi et dedi, yana stop dedi. Savol tug'iladi. Sizlar endi kapalakning yuzi qanday bo'lardi-yu, izi qanday bo'lardi? Unaq kapalakni endi qayerdan topamiz endi. Endi lav kapalakdan katta ejlar. Ajoyib. Ha, tag'i ba'zi bir yana ashulalari bor. Ani o'zingiz yaxshi ko'radigan konsertda nomini ham o'sha ashulani sharafiga nomlaysiz. Layloyimsan. Ha. Daryo. Yo, o'sha ashulani boshi qanaqa edi? Yangrar dilim qo'shig'i. Men mangulim oshig'i. Edim muhabbat hastası, nafasım dert güldastası. Ajoyib. Edim muhabbat hastası, yani kasal, nafasım dert güldastası, dert güldastı iken bitemez kasal değil mi? Yakında bemor degan ashulani aytgan edingiz. Shuncha konsert qo'yguncha o'zingizni qiynab bir kurs lechenie olsangiz bo'lmaydimi? Siz nima bu tanqidchimisiz? Bu o'xshatish. Izlaringdan o'pay kapalak, ko'zlaringdan o'pay kapalak, g'unchalarning labidan tomgan. So'zlaringdan o'pay kapalak. Bu bilasizmi, bu go'yo bir o'xshatish, bu chiroyli bir ramziy timsol sifatida aytilgan qo'shiq. Tanqidlardan charchagan Ulug'bek Rahmatullayevni xursand qilaman. Sizning qo'shiqlaringiz yoshlarimizga ijobiy ta'sir qilyapti. Masalan, Mini Yukka qo'shig'ini kuylaganingizdan keyin, masalan, qizlarimiz Mini Yukka kiymay qo'yishdi. To'g'rim? Yo'g'i. Yo'q, rostdan Mini Yukka kiymay qo'yishdi. Nima kiyishdi? Umuman yukka kiymay qo'yishdi. Astag'firulloh. Men aytdim-ku, bu tanqidchi. Albatta, Mini Yukka bu hazil edi, chunki sizga tegishli gaplar. O'zbegimni chiroyli, latofatli, odobli, iboli, hayoli qizlardagi qizlar yana qatta bor. Bilasizmi, ushbu ijodkor sizni xushnud etish uchun, sizga konsertini taqdim etish uchun uzoq, mehnatli, mashaqqatli yo'lni bosib o'tdi va umid qilamizki, hozir sahnamizdan chiqib ketgunlariga qadar to'xtovsiz qarsaklar bilan Ulug'bek Rahmatullayev Nihol Davlat mukofoti sovrindori Davron Kabulovga qarsaklaringiz. Rahmat. Azizlar, davramizda umid qilamizki, Ulug'bek Rahmatullayevning ashaddiy muxlislari bor. Ulardan 3 nafarini sahnaga taklif etishni istagan bo'lardik. Barcha qo'shiqlarni yoddan biladigan muxlislar bormi? Nimagadir ovozlar eshitilmayapti, azizlar. Faqat oxirgi qatorlar menga ko'rinmaydi, shuning uchun bemalol ovoz beryapsizlar. Oldingi qatorlarda marhamat, chiqishingiz mumkin. O'rta qatorlardan faolroq bo'lish talab etiladi. Sizlar Ulug'bek Rahmatullayevning qo'shiqlarini ijro etish istagida bo'lganlar bo'lsa, bemalol o'zingizni sinab ko'rish imkoniyatiga egasiz. Mana shu jajji muxlisimizni o'tkazib yuborsangiz juda ham zo'r bo'lardi. Ulug'bek Rahmatullayevning qo'shiqlaridan hozir bahraman bo'lamiz va hozircha faqat jajji qizlar, hammasi yoddan biladi shekilli. Yo'q, balkondan kimdir chaqiramiz ama. Bilasizlar, o'tta alohida tushish yo'li bor, tag'im to'g'ri tushmaylar. Bormi yana? Ulug'bek Rahmatullayevning muxlislari
faollashing. Mana bu yigit qo'llarini ko'taryaptilar, olqishlaringiz ostida. Ular umrlarida ehtimol birinchi marotaba sahnaga chiqishyapti. Shunday ekan, to'xtovsiz qarsaklar bilan ularni qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddamiz. Ajoyib. Bizga agar imkoni bo'lsa, mikrofonlarni bersangiz, 3ta mikrofon ushbu yosh ramziy ma'nodagi ijodkor o'zingizlardan ko'payib ketibsizlar. Ajoyib. Bilasizmi, yana bir bora uzr so'rab qolaman, chunki aynan mana shu konsertga tayyorgarlik borasida ovoz juda ham original ko'rinishga keldi va to'g'risini aytsam, sizdan burun o'zim qo'rqib ketyapman ovozimdan. Demak, mikrofonlar bizga. Mikrofonlarni qo'lma-qo'l qilib bir-biringizga uzatish imkoniyatiga egasiz. Agar menga yordam berib yuborsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'sh, qator bo'lib turib olasiz. Men sizlarga qo'shiq nomini aytaman. Siz esa to'xtovsiz ravishda xirgoya qilishingiz kerak. Sizlarga alohida shart beramiz. Xo'sh, demak, mikrofonni bir-biringizga uzatasiz. Men qo'shiqning nomini aytaman. Stop so'zi yangraguncha ijro etaverasiz. Stop so'zini eshitgandan keyin keyingi ishtirokchiga mikrofonni uzatasiz va shu tariqa davom ettiramiz. Ulug'bek Rahmatullayevni qo'shiqlarini barchasini bilasizlarmi yodingizdan? Demak, tayyor bo'lsangiz, muxlislarimiz sizga hozirning o'zida qarsaklarini taqdim etishadi va ana shundan so'ng qo'shiqlar ketma-ketligida boshlaymiz. Dastlabki qo'shiq Oydan oydan kechalar, siz boshlaysiz. Ha, nima bo'ldi? Mazangiz bo'lmayapti. Oydan oydan go'zal kechalar, xayolimda o'zing nechalar. Oydan oydan go'zal kechalar. Stop, ikkinchi ishtirokchimiz. Sevma. Sevma. Sevma, sevma, sevma. Sevsang. Ashulay xor bo'ldi. Sevsang tamom deyaver. Ajoyib. Bilasizmi, siz kuylaganingizda Xudo Otabek Mutalxo'jayev Ulug'bek Rahmatullayev ashulasini aytayotgandek bo'ldi. Xo'sh, uchinchi ishtirokchimizga atalgan Oshiq O'zoringman degan qo'shiq mikrofonni olishning ayni vaqti. A? Jonimmi? Nomasiga ofitsiantga o'xshayapmanmi? Oshiq O'zoringman. Dil beqaroring. Qo'llab-quvvatlab turamiz aziz. Oshiq O'zoringman. Dil beqaroringman. Sevib, sevib senday gulni oshiq O'zoringman. Sevib, sevib senday gulni oshiq O'zoringman. O'z tutvorasiz. Yaxshi. Qo'shiq tugamaydi, stop demadimi xato? Ha, edi. Oshiq O'zoringman. Dil beqaroringman. Qatdadir eshitganman. Davom etamiz. Davom. To'xtovsiz qarsaklar mana shu ishtirokchimizga ajlar. Bilasizmi, sizni g'olib deb e'lon qilishga hali erta, chunki hozir yana bir ajoyib mo'jizaviy shartimiz bor. Sahnaga chiqib bekor qildinglar. Hozir undan avval kichkina bolakaylarimizga mikrofonni berishingizni so'ragan bo'lardim. Mana shu jajji Ulug'bek Rahmatullayevning mana shunday jajji muxlislari borligi xonandaning baxti bo'lsa kerak. Keling, ularni birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz azizlar. Fantastik ijro izlar, lekin ukajonim, bu ashulani aytishga senga ozgina vohli omading keladi hali. Hammasi oldinda, siz qaysi qo'shiqni ijro etib berasiz? Mikrofonni bering ilojisi bo'lsa agar. Omadim kelmadi sevgi bog'ida, inson yo'q ojiz zo'r xayol bog'ida. To'xta. Bularni ota-onalari bormi? Hayotdan, hayotdan nolayapti-yu. Ajoyib. Va mana shu mikrofonni
kattalar gibi yurt durasız. Hazır kattalarını cüdeyem ciddi sınav kutmakta ya izler. Ular sahneye çıktılar ki hazır inşancımız kamel ki afsuslanışadı. Çünkü bizden abattaki şart tuhumlar olan bağlı izler. Ushbu rekvizitlarni bizga taqdim etishda yordam bergan homiylarimiz, ya'ni tovuqlarga minnatdorchilik bildiramiz. Mana bu o'zingiz tanlab olish imkoniyatiga egasiz, to'xtanglar. Men shartni tushuntiraman. Bu yerda 3 ta tuxum. Shu 3 ta tuxumdan 2 tasi qaynatilgan, bittasi qaynatilmagan. Ota-bobolarimiz boshing toshdan bo'lsin deyshada. Hozir mana shu tuxumlarni peshonaga urib chaqasiz. Omadi kulgan ishtirokchimizga qaynatilgan tuxumlar tushadi. Omadi kulmagan insonlarda esa xom tuxum kutyapti. Nari borsa sizga qulayroq ekan. Kurtka yaxshiroq tozalanadi. Qani bittadan tanlab olinglar. Qur'a tashlash marosimingizlar, jelibovka ruscha aytganda. Bittadan hali chaqmay turing, chaqmay turing. Oldinglar. Xo'sh, birinchi bo'lib sizdan boshlay qolaylik. Kana, to'xtanglar. Tarixiy daqiqalar izlar. Hozir kimdir? Hop. Hozir kimdir peshanasi nafaqat sho'r balki xun bo'lishi ham mumkin. Ha. Kana. Xo'p, ochinchi. O'g'il balani omadi ketdi. Hayzlar. Xullas, ikkita qizdan bittasi. Oldinda ajoyib shou kutyapti, ishonchim komil. Qani chaqing. Qani chaqing. Dastirmolchingiz, hamma o'zini rekviziti bilan. Qani, yo'q, peshonada hammaga. Qani. Jasorat bilan ko'zni chirt yuming. Ha. Qani bir yaxshilab. Sinish uchun urush kerak. Xo'sh. Ikkinchi qaynatilgan tuxum. Xo'sh. Chaqish kerak lekin. Ikkita qaynatilgan, bitta qaynatilmagan edi. Qani bu yerga o'tib turing. İçki geçinmeler, taassurotlaringiz qanaqa hozir? Xursandman. Xursandmisiz? 5 sekunddan keyin boshqacha holatda bo'lasiz. Qara, jasorat bilan, xo'sh. Ha, nima bo'ldi? Ha? Jaboya duh vagon edi-yu. Ha, qani qo'rqmasdan ko'z yumib. Peshona ham shunaqa sho'r bo'ladim, to'g'ri. Xo'sh, qani yaxshilab. Mikrofonga emas, mana mikrofon. Bo'ling, hamma sizni kutyapti. Ha, yaxshilab. Bering, men yordamlashib olaman bo'lmasam. Keling. Azizlar, bu qizni uchala tuxum ham qaynatilgan edi bu qizga olqishlaringiz. Ulug'bek Rahmatullayev konsertimiz mezboni. Olqishlar sadosi ostida faollashning ayni vaqti izlar. Ajoyib shouga guvoh bo'lgan barcha-barchaga qarsangiz bilan Davron Qabulovga bitta qarsak chalib qo'yasiz. Rahmat. Darvoqa. Ulug'bek Rahmatullayev. Qarsak chalib turibsiz, rahmat kattakon. Qo'rqmasdan chiqqaningizga rahmat. O'z joyingizga yo'l olishingiz mumkin. Sizni yaqinlaringiz kutmoqda va ishtirok etgan hamma-hammaga minnatdorchilik bildiramiz. Ha, o'zingizdan tuxum tashlab ketmasin. Rahmat. Ajoyib. Ulug'bek Rahmatullayev, biroz oldin tanqid haqida gapirgandik. Siz qilmasligingizni so'rayman, chunki sizni qo'shiqlaringiz xalqqa manzur kelyapti va siz eng mehnatkash xonandalardan bittasisiz. To'g'risida odamlar ishonch ichingiz aytishadi. Chunki kechani kecha demasdan, kunduzni kunduz demasdan, tinmasdan mehnat qilib, o'zingizni izlanib ashula yozsangizda, keyin ozarbayjonliklar bilan eronliklar uni kelib o'g'irlab ketib, tag'in sizdan oldin chiqarib yuborishsa. Aytdim-ku, tanqidchisiz. Ne keldingiz o'zi?
Lekin Ulug'bek Rahmatullayevga bitta savol bermoqchiman. Yoshligingizda qanaqa inson bo'lgansiz? Juda ham aqlli bo'lganman. Sergap bo'lgansiz hozirgidek. Yo'q, men sergapmanmi? Bu tanqidchi 2012-yilning eng yaxshi tanqidchi nominatsiyasi sovrindori Davron Kabulovga bitta sechalib qo'yinglar. Bolaligingizdan turib berib yoramiz hozir, bor. Bolaligingizda kam gap bo'lgansiz. Bolaligimda nega kam gap bo'lganman, to'g'ri? Kam gap bo'lganmiz. Darvoqangizlar yaqindagina Tasvir gazetasida o'qib qolgandim, intervyuda kam gap bo'lganman deganlar. Hozir diqqatingizni monitorga qaratishni istagan bo'lardim va Ulug'bek Rahmatullayev qanchalik darajada kam gap bo'lganiga hammamiz birgalikda guvoh bo'lamiz. Assalomu alaykum aziz ishbilarmonlar. Ya'ni bolalarga qarata aytaman. Ko'p bolalar qiziqadi deydi kastalarga. Agar sizlar yaxshi-yaxshi kastalamoqchi bo'lsangiz, padrom, har xil gumpum, chorsport sizlarda qidirib yurmanglar. Bu sizlarga umuman ham avtobus, taksi, taksilarda pullarni yeydi. Ham qimmatga tushib ketasizlar. Menga kelsanglar, kamdir 10 ming sotadigan mablag'i disketlarim bor. Lekin buni zo'r o'yinlar, Mario Mario emas. Telefonimni aytaman. 46011. Taqaytaraman 46011. Toshkent ko'chasi, Toshkent shahar. Toshkent shahar emas, Toshkent oblast. Toshkent oblast. Nazarbek qishlog'i. Ha, qishlog'. Qishlog'i Navruz ko'chasida turamiz. Shunda kelsanglar, mana shunda 10 ming, yo'q, bunisi 10 ming, bunisi 11 ming turadi. Chunki bu birinchi serasi, bu terminatsiya Polisevskiy 2 deyiladi. Bu Polisevskiy 2000 deb nomlangan. Shuni olsanglar. Qimmat emasmi? Ha? Qimmat emasmi? Yo, bu qimmat. Olsanglar o'zingizga aroq qilmaysizlar 10 ming, nima chiqarib yuborasizlar 10 ming, hayot qursin, to'rsin, ishlardan ko'rasiz. Judayam kam gap inson. Qalay bo'ldi bu yo'q, Ulug'bek Rahmatullayev. Ha, konsertdan keyin bir ikkita odamga ikki og'iz gapim bor. Qana qilib bu seyfdan chiqib kelganiga minnatdorchilik bildiramiz Rahmatullayevlar oilasiga mana shu videoni taqdim etishgani uchun. Mana eng uyalib yon narsamdi mash. Ha, juda kamsiz. Endi yoshlikda bo'ladi-da, to'g'rimi, odam bu gapirib turadi. Zerikarli bola bo'lgandan ko'ra gapirib turadigan bola bo'lgan yaxshi-da, mana. Ajoyib, ajoyib. Endi narigi tarafga o'tib oldingiz-a, xudo xolasa. Xo'sh, keyingi videoni davomi bor hali. Endi bo'ldi, yetar endi. Yo, davomini ko'ramiz. Endi qo'ying, endi shu davomi kerak. Davomini qo'yinglar, play. Davom undan ham qiziq. Mana bu yigitchani eslab qoling. Leozga nasıl koyarız ki ikisi de koyarız bazında. Az ikisi. Az. Uşağım. Acayip. Bana şu yiğitçi kim diken sağlık oğuladı. Rahmatullayev'nin tuğuşken ülkesi hazır ikinde administratora lavazımıdır. İşle barayatken Dilşat Rahmatullayev alkışlarınızı izler. Ahillikingiz yo'qolmasin deymiz. Ijodingizga yuksak muvaffaqiyatlar tilab qolamiz va videoning mantiqiy davomini sizga namoyish etamiz. Eng so'nggi qismi. Harakatdik. Yer yuzidagi barcha ulkalarga mana shunday oqibatni tilab qolamiz. E'tiboringiz markazda yana estradamizning bugungi kundagi eng yorqin vakillaridan biri. Nihol davlat mukofoti sovrindori Ulug'bek Rahmatullayev. Davron Kabulov uchun bitta guldiroq qarsagini salqoy. Rahmat. Yoshligimni ko'rsam juda ham g'alati bo'lib ketaman. Menimcha har birimizni yoshligimizdagi shunaqa video tasvirlariga olib qo'yilgan bir qiziqarli holatlari bor va har birimiz ko'rganda qanaqadir uyalamiz, lekin baribir to'g'risini ayting, shirin lahzalari bor, har birimizda bor. Konsertimiz davom etadi. Navbatda yangi qo'shig'im sizlarni bugun orangizda mana dunyoga keltirgan, mana oq yuvib oq taragan, o'z mehrini ayamagan, har doim ko'chalardan to'polon qilib kelsam, qanaqadir bir ko'p xato ish qilib qo'ysam, hali xudo xohlasa yaxshi bo'ladi deb ishongan ota-onam o'tirishdi. Bitta guldiroq qarsak chalib qo'yishlarini so'rar edim. Va aynan ular orasida mani sevimli onajonim o'tiribdilar. Yig'lab o'tiribdilar mana. Sababi xursandlar. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman juda ham. Bugungi baxtli kunimda birga bo'lganingiz uchun sizga rahmat. Avvalambor hammangizga rahmat, qo'llab-quvvatlab o'tirganingiz uchun, hech kim ketib qolmayotgani uchun o'rnidan turib. Bunaqa holatlar ham bo'lgan, lekin men baxtliman bugun shunaqa bo'lmayapti. Repertuarimda ona haqida qo'shig'im bo'lmagan. Nasib bo'ldi bu konsertimda ona haqida qo'shiq yozdim. Navbatdagi qo'shig'im onam uchun.
ve kolayırsa hem anacanlar için cüreti biraz. İkbal Muhammed Canlı fikretinden rahmet eyman. Şu koşunu yaz bir yerler için. Karşı içeri türseve fakat geri kursan kop getirme. Rahmet! Beş günün bayram, ona canım aman bulsangiz, mehribanım aman bulsangiz, kulgularım çıkar avcıya, orzularım çıkar avcıya. Yuboraman umraga hajga, ona canım aman bo'lsangiz, mehribonim aman bo'lsangiz. Barcha onajonlar uchun, barcha onajonlar baxtimizga sog' bo'lsin, xususan onam ham umrlari uzoq bo'lsin. Haqiqatan agarda onajoningiz bor bo'lsa, xursandchiliklar ulashasiz, ularga sovg'alar berasiz. Lola, farsegilar, rahmat kattakon, spasibo, rahmat kelganingiz uchun rahmat. Kimdir ostasingizni agar ayamasangiz, orangizda mana onajonim o'tiribdilar.
Rahmat. Agar xo'p desangiz, gul olib chiqsangiz, hozir shu yerda turib onamga men gul taqdim etsam, qarsangizni ayamay tursanglar, men onamga gul berasam. Rahmat. Qarsangizlar, rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat. Bu mana onajonim bo'ladilar. Rahmat kattakon. Va qolaversa oramizda o'tirgan juda ham ko'plab onajonlarimiz bor. Har birimizni onalarimiz baxtimizga sog' bo'lsinlar. Navbatdagi qo'shig'imiz sizlar kutgan, sizlar eshitgisi kelgan qo'shiq. Qo'lingizlar ko'rinmayapti. Yangrar dilim qo'shig'im, men ham gulim oshig'im, edim muhabbat xastasi, nafasim dard gul dastasi, oshiqman. Shuh edim beg'am edim, dard edim alam edim, kuyingda men sado edim, kuyingda men ado edim. Layloyimsan, daryoyimsan, orzuyimda ro'yoyimsan, yuragim sof, havosi sen, oshufta qalb navosi sen, men oshig'im, majnuniman, ham umrbod maftuniman. Majnunu layli bexabar, kezadur man oh darbadar, mastu parishonu xarob. Arzuyam bo'lib sarob, shoyatki oxir oqibat kiritirsa bas muhabbat. Edim saodat shodasi, beg'ubor ko'ngil bodasi, oshiqman. Moh edim osmon edim, gul edim bo'ston edim, kuyingda men sado edim, kuyingda men ado edim. Layloyimsan, daryoyimsan, orzuyimda ro'yoyimsan, yuragim sof, havosi sen, oshufta qalb navosi sen. Men oshig'im, majnuniman, ham umrbod maftuniman. Birga yetdik, xursand bo'lardim. Majnunu layli bexabar, kezadur man oh darbadar, mastu parishonu xarob. Ar orzuyim bo'lib sarob, shoyatki oxir oqibat tiriltirsa bas muhabbat. Qo'shiqlaringizni yaxshi ko'rganingiz uchun rahmat. Men ham sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Konsertimiz davom etadi. Navbatdagi qo'shig'imiz garchan eski repertuardan bo'lmasin, qo'shishga majburmiz. Sababi nega etmading yoki nimaga etmaysan degan so'zlar ko'p bo'lganligi bois qo'shiqni qo'shdik. Mini yuqichiya qizlar nomli qo'shig'imiz bilan konsertimizni davom ettiramiz. Azizlar, qarsaklar chalib tursangiz, kayfiyatingiz a'lo darajada bo'ladi, ishoning. Bu aniq gap. Ha, hey, yopa. Bale. Tepa degile Jasur Umir. Mini yukarçı yar kızlar, senden ruhsat soramay, yelke açık kiyinarlar, asla roman uğramay. Mini yukarçı yar kızlar, senden ruhsat soramay, yelke açık kiyinarlar, asla roman uğramay. Hey, bale, her selam la, hava, hey, barakallah.
tembel mi ya? Kesken saçın bilmeysen, karnı açık yursa hem ki hiç nesi diyormaysan. Engel mi ya, tembel mi ya? Kesken saçın bilmeysen, karnı açık yursa hem ki hiç nesi diyormaysan. Mini yukarı yan kızlar senden ruhsat soramay. Yelke açık kiyinerler asla roman uğramay. Mini yukarı yan kızlar senden ruhsat soramay. Yelke açık kiyinerler asla roman uğramay. Ebali! Aba! Nabatigi blokumuzni shaxsan o'zim iltimos qilib yaratdim. Yaqinlarimiz bilan birga bir qo'shdik. Yosh bolajonlar bilan aynan Lolani konsert dasturlarini ko'rganimda havasim kelgandi sizga. Aynan yoshlar bilan chiqadigan joylari bor edi qo'shiqlaringiz, eski konsertlaringiz albatta. Men ham bir harakat qilib ko'rdim. Xo'p desangiz, hozir Dildora va hamda Jamshidbek bilan aynan kichkina-kichkina ukajonimiz, singiljonlarimiz bilan bir qo'shiqlar yaratgandi. Qarsa ichar tursel, ular ilk marotaba katta sahnaga chiqishyapti. Ular bilan bir chiroyli qo'shiqlar tuzasiz. Qani, balkondagilar, orqadagilar. Shoshasan vaqting uzoq bo'lgan. Yulduz bo'lishning mehnati bor lekin. Albatta men ko'mak bergun, sen ham yulduz bo'lasan bir kun. Senga o'rgatayin san'at sirlari. Bilgan ularni bexato, shunda qoyil qolar senga dunyo. Bildim, nega yaxshi
Gelecekte katta sanam bo'ladigan. Mana bu boy kapalakchi bo'lgan, bu safar yulduzchalar bo'lgan qizchalarimiz ham qarsa kelgan, aymay qo'yasizlar. Sahnada bir xil raqsni o'zimiz yoshimiz katta bo'la turib unutib esdan chiqarib qo'yamiz. Lekin bularni qarang, birgina ham xatoligi yo'q. Konsertimiz davom etadi. Navbatdagi qo'shig'imiz sizlar uchun bo'ladi. Qani sizlar ketdik. Ojizdur hayot oldida
sefer. Ulkan toğlar geç hiç kılma yetibar. Kiçik bir taştan lek kokulganım var. Ey ulkan toğlar geç hiç kılma yetibar. Kiçik bir taştan lek kokulganım var. Olmadım gelmedi sevgim olmadı. İnsan yok ojiz dur hayat oldu da. Sevgimge yetolmay egildi başım. Aylanar bildirmay uzunda yaşım. Sevgimge yetolmay egildi başım. Aylanar bildirmay uzunda yaşım. Kumadım, gözlerim yaşıya kolum yumadım. Yolumda boyladılar, kança sanımlar. Lek, lek bir gözallı deyip, dımda alamlar. Aylanar bıldırmay, kuzumda yaşım. Sanam kızlar için bu biraz tersi gülümlerimizin. Rahmat, Kertekon. Bari de geç gör, Rahmat. Nabateyi koşuğumuz. Aql va yurak filmiga ishlangan bu shirin orzu nomli qo'shig'imiz Zarina Nizomiddinova va Alisher Uzoqov birgalikda o'ylagan film uchun tanisizlar chutdamisizlar balki senim men yuragimda sevolmasman sen tutganingday ishonsizsiz qalbim yolg'iz. Bir işler geldim ojiz. Hayat hamon sınay verer. Bu meddaki kıymay verer. İşon sensiz kaldım yalnız. Bir işler geldim ojiz. Bu şirin arzum. Bu şirin duygum. Bir saham yok azap açık kaygu. Yana kaytar bu şirin olsun.
Etni sahnaga taklif qilamiz. Ovoz rejissyorlari Dilmurod Sharipov, Botir. Ularga ham katta rahmat deymiz. Fursatdan foydalanib hamma-hammaga Boybek, Qodirbek, hamma ijodiy guruhimni sahnaga taklif qilaman. Qo'linglarimizni qarsak chaqiringlar. Rahmat, hammaga rahmat deymiz. Tamos Style ijodkorlariga alohida kattadan katta rahmat deyman. Hammalaringizni ham yaxshi ko'raman. Davul tajrubasi. Sanam Roshana Sultonova boshchiligidagi. Hamma kichkina ukajonlardan. Saidolim Malikov, Baxtiyor Sobirov konsertresi va albatta Javob Rahimov. Hammalarga konsertlar ekan Ulug'bek akamga omad tilab qolamiz. Shu omad tilaymiz, sog' bo'lsinlar. Bayramingiz bilan hammalar. Ulug'bek faqat omad tilayman, mana omad. Ijodga safarlar tilayman, uzoq safar tilayman. Rahmat. Assalomu alaykum. Ovha, faqat ovha Ulug'bek. Nima desam bo'ladi, Ulug'bek? Uni san'ati juda ham yaxshi, juda hurmat qilaman. Mana keyingi yillarda mana shu hozirgi paytlarda juda ham nima deydi qo'shiqlar chiroyli tanlab aytyapti. O'zi ham juda yaxshi inson. Odamgarchiligini aytaman, juda ham yaxshi. Ilohim mana shu martabasi ulug' bo'lsin. Bu konsertlardan ko'p-ko'p qo'ysin. Elimizni, mana shu xalqimizni eng yaxshi ko'rgan san'atkor bo'lib yurursin. Har yili mana shunaqa chiroyli konsertlar bersin. Bizni har doim nima deydi, qo'llab-quvvatlab mana shunaqa ukalarimiz bor ekanda konsertlarga tomoshaga kelaveringlar. Faqat omad tilayman. Malades. Bu yil juda ham san'atkorlar ichida eng portlatgan ukam mana shu bo'ladi. Men tan olib gapiraman. San'atda ham, hayotda ham omad tilayman. Lubey akamga omad tilayman konsertlar zo'r o'tishini. Va bilaman ularning muxlislari juda ham ko'p. Faqat omad anchlang tarzda o'tishini tilayman. Nima deymiz endi? Omad tilaymiz. Undan ham yuksalsinlar ijodlari. Juda ham qiziqarli va yangi qo'shiqlari juda ham yoqdi. Men bu insonning ijodini juda ham hurmat qilaman. Rahmat kattakon. Umrlar uzoq bo'lsin.
Juda ham yoqdi. Anaqa Ulug'bek Rahmatullayev konsertiga birinchi marta tushyapman. Juda ham yoqdi. Bu anaqa bayram umuman kutmaganda menga qo'shaloq bayram bo'ldi. Ham hayit, ham konsertga tushdim, ham o'zim ham tug'ilgan kunimda o'shanga rosa xursand bo'ldim. Ijodiga ijod qo'shilsin. Bunaqa konsertlarni 2 kun emas, 15 kun, 16 kunlab qo'yish nasib qilsin. Har doim muxlislar nazaridan qolsin. Jamshid Marzakam meni ilk konsertlarimdan birga bo'lishgan. Bu yerda jang endi manzara. Ani sinasam bo'ladi. Bulasiz, bizastav sastav emas albatta. Ularning o'rnilari uyga fundament qanday kerak bo'lsa, bizani konsertimizga ham bu yerda. Rahmat. Hurmat Hojimatov bugungi konsert dasturida 90% musiqani tashkillagan aranjirovka. Rahmat Hojimat. Bu tarafdan yangi qo'shiqlar eshitamiz. Albatta, Baxtiyor Sobirov. Bu meni oilam deydi. Jigarim de, akam qanday bo'lsa, bu inson shunday akam deydi. Sababi men mana qancha qiyinchilik yugurib yurman, xayolimda emas, men kelguncha hamma ishlarni qilib, kasal bo'lishlariga qaramasdan, pullarni olib, mana shu yerga kelib tashladim. Rahmat. Sizlarni yaxshi ko'raman aynan sizda. Shu balamni tanjoni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, baxtli bo'lib yursin. Bizga o'xshab yursin. Rahmat. Barcha san'atkorlar havas qilsa arziydigan konsert bo'ldi. Misol uchun 5 kun, 6 kun bersalar yana yaxshi bo'lardi, ko'proq chardi. Shunday hammamiz. Biz ham hozir ko'pchilik bo'lib tushmoqchi edik o'zi aslida. Bilet kamligi uchun sinilarim olib chiqdim keyin. O'zimiz chiqdik hammamiz. Ulug'bekka faqat men omad tilayman. Omad, mana shu konsertda omad tilayman. Siz uchun eng yaxshi xonanda kim? Toshkentdagi eng yaxshi qo'shiqchi Ulug'bek Rahmatullayev. Ulug'bek Rahmatullayev konsertiga keldingiz-a? Sizga hamma qo'shiqlar yoqadimi? Qaysi qo'shiqlar? Anaqam. Mazmunim san tiga. Mazmunim san ekan, Layloyim san. Ulug'bek Rahmatullayev birinchidan tanlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Mani navaralarim rosa shularni ashulalariga o'ynab, ashulalarga yetishib qiziqishadi. Ayniqsa bola jonlar bilan chiqqan joylar juda ham menga yoqdi. Dahshat. Prosta dahshat. Dahshat. Rahmat. Siz uzamsiz qo'ling. Rahmat. Boshqa gapim yo'q. Zo'r lekin gap yo'q.